Bir Urgutga borganimda bir qoraka domla aytdilarki, Xudo rahmat qilsin, o'tib ketdilar shu qorakamiz ham. "O'g'lim, — dedilar, — 40 mingta istig'for ayting", dedilar. U bizga berib qo'ygan juda ham ko'p ne'matlarni уже shukronasini qilishimiz kerak ancha. Biz hali shuni shukrini qilmasdan turib yana so'raverishdan avval odam sal uyalish kerakda, istig'for aytib, tavba qilib, keyin so'rang, sal chiroyliroq bo'ladi o'shanda, dedilar. Istig'for aytaverdik, to'xtamadik. Hozirgacha aytamiz istig'forni hammasini, alhamdulillah. Hozirgacha aytamiz. Olamlar Robbisiga hamdlar bo'lsin. Siz man degan kapitalizmni cho'qqisi bo'lgan Amerikada borib davolanmaysizmi eng qimmat klinikasida? Xudo bermasa, hech gap emas ekan. Alhamdulillah, sabr qildik, Alloh berdi. Maryam xonimni berdi jonimni, Asal qizimni. Man